Azar hamma ga assalomu alaykum. Mumbayda yo'mpa. Azizlar, biz tuk-tukdamiz. Tuk-tuk yoki riksha azizlar. Mumbayda qora rikshalarga ko'zim tushadi. Eng arzon ulov azizlar. Eng arzon ulov. Demak, eshiklari yo'q. Bemalol chiqasiz. Va eshigini ham ochishingizga hojat yo'q azizlar tushayotganingizda. Sekingina tushib ketaverasiz. Metro orqali, demak, pulingizni hisoblaydi. Yurgan demak, kilometringiz bo'yicha azizlar, juda ham ajoyib, foydalanish juda ham qulay. Shuning uchun azizlar, Hindistonga tashrif buyurganda albatta tuk-tuk xizmatlaridan foydalaning. Ajoyib azizlar. Va eng qizig'i, har qanday tirqishdan ham joy topib ketaveradi. O'ziga xosligi shunda. Tuk-tuk. Hammaga assalomu alaykum azizlar. Biz ayni paytda Mumbaydamiz. Men sevgan ob-havo. Azizlar, yomg'ir yog'yapti. Yomg'ir. Masal. A bu esa riksha azizlar. Boya aytib o'tganimda rikshadan foydalaning. Riksha xizmatlaridan. Tuk-tuk bu ajoyib ulov azizlar. O'ziga xosligi ham shunda. Hindiston yana bir o'ziga xosligi uning tuk-tuklari, rikshalari bilan birga azizlar. Demak, hozir mehmonxona ko'rayapmiz, undan keyin esa azizlar Ayfa tomonga yo'l olamiz inshaalloh. Yomg'ir, yomg'ir va Alloh taoloning barokatlari yerga yog'ayotgan inshaalloh. Zavqlanamiz azizlar birgalikda. Barcha musofirlarimga, barcha palvonlarimga, hammasiga assalomu alaykum deb qolaman va yomg'irli mana shu onlarda duo qilib qolamiz. Hammamiz Alloh taolo omon qilsin. Rahmat azizlar. Azar bu Mumbay, bu yangi qurilgan ko'prik sanaladi sizlar. Mana shunday go'zal panorama Mumbay. Biz Ayfa tomon yo'l oldik sizlar. Inshaalloh bir necha daqiqalardan keyin Ayfada ko'rishamiz. Va mashoq tomon. Mana ko'rsanglar, xaroba. Xaroba va Mumbayning shaharlari ko'rinishi. E'tibor berishingizga rahmat. Bu yerga zudlik bilan Murod Buildings'ni yordamga chaqirish kerak deb o'ylayman. Uy qurib bermaganda hech bo'lmasa yaxshi maslahatlar bergan bo'lardi. Nima dedinglar? Demak, jamiyatda insonlar ikki toifaga ajralgan desak to'g'ri bo'ladi. Hindistonda, Mumbayda ham bu yaqqol sezilib turibdi azizlar, boylar va kambag'allar. Va o'ta qashshoqlar.
Menimcha o'rta qatlam yo'qolib ketmoqda, o'rta qatlam yo boyga aylanmoqda yoki kambag'alga. Boylar mana shunda uyda yashaydi. Azginadan keyin yana xarobalar boshlanadi. Beep.